kimu olam? Tanimaysizmi? Onalariga ukalaridek man. Dedi hayron, na hayron. Nagoh kiribdi shkafga u olim toypalvon. Kunduzi kepti hurmat qilib ul singlisiga olim toypalvon suv olib kepti. Olim men ismim deya ul saxiy mehribon suv olib kepti. Olim uzadi peshni olib yerlarni chopib hay hay na qo'tqarvay. Bu so'zlariga ishonmasdan 02 hayron video tarqab ketdi. Bu so'zlariga ishonmasdan odamlar hayron trend bo'lib ketdi. Suv olib ketdi, shov-shuv bo'lib ketdi. Hay hay bu olim toy yer chopgani ketdi. Sharmanda. A odam emas ekan u bu. Bir boqdi yo ketdik, o'n yo'qdi yo ketdik.